Kervek qishlog'i ikkinchi vaqti O'zbekistondagi Finlandiya haqida bilarmidingiz? Kervek qishlog'i dunyo bo'yicha o'z brendini ega bo'lgan yagona qishloq. Sababi bu kervek almasini yemagan yo bo'lmasam eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Tarixiy shaxslarga keladigan bo'lsak, 19-asrda yashab o'tgan Al-Karvaki olim doktorimizni misol qilib aytsak bo'ladi. Bu Al-Karvaki bobomizning qo'lyozmalari haligacha London muzeylarida saqlanib kelayotir. Kervakni boshqa obro' e'tiborli shaxslarning esa Usmon Yusuf maktabi, Beruniy maktab, Al-Karvaki maktabi, Kervak Shovot mahallasindagi Faxriddin Eshjonov, G'ofur G'ulom maktablari yetishtirib chiqargan va yetishtirib kelayotir. Hozirgi kunda ham O'zbekistonning Hazarasp kervakini rivojlantiraman deb dunyoning har yerida yurgan kervakni ilmli ag'a, uka, opa, singillarimiz o'qib ishlab kelayotirlar. Kervak xalqini kasalchilik kunlarida qayg'uradigan ilmiy rafa punkti, ya'ni sunnat punkti va 33-son oilaviy poliklinikalari bor. To'y hashamlariga kelganda esa Kervakda 4 ta to'yxona bor. Bo'llaqlar to'yxonasi, Yarashbobo to'yxonasi, Merob to'yxonasi va Kervak Shovot mahallasida To'ra Oqsoqol to'yxonalari bor. Va bu Kervakning yaxshi kunlarida uzoqini yaqin qilish uchun Havas taksi 1264 taksislari bor. Kervakimiz kundan-kun chiroy ochishini ko'z deymasin.